Ko'rsatuv homiysi Farg'ona Pepsi distributsiyasi. Pepsi, zavqqa chanqoq bo'l. Ha, yo'q, o'yinimiz kayfiyat uchun boshlandi. Kishi yo'q. Deganingiz yo'qmi? Yo'q. Yaxshi keldingizmi? Ha, keldim. Charchaganim yo'q. Chiroyli toshdi. Og'ri yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum muhtaram tomoshabinlar. Bizim muxlislarimiz. Sizlar bilan diydorlashdik. Ko'rishganimizdan xursandmiz. Salomatmisizlar, bormisizlar? Yaxshi kun muborak bo'lsin. Bugun ko'rsatuvimiz sal o'zgacharoq bo'ladi-da. Biz uzoqlashmang. Xudo xolasa maza qilamiz. Qani biz boshladik. Ketdik. Biz Rusor televideniyasidanmiz. Zo'r savollarimiz bor. Rahmat, Ha yo'q degan o'yinimiz bor. rahmat. O'sha ha yo'q degan o'yinni o'ynasalar, yutsalar sovg'a Bo'ldi, beramiz. qachon o'ynaymiz? Hozir o'ynaymiz. Davay, bo'lsin. Davoymi? Ha, Hushyor bo'ling, gapni eshiting. ha, Ha, yo'q degan so'zni ishlatmang. ha, Kelishdikmi? ha, Tushundinglarmi? ha, O'sha ha yo'q degan so'z ishlamaydi. ha. Boshqasini gapiraverasiz. O'yin boshlandi. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Charchamayapsizmi? Yo'q. Ya, voy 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 voy. Ha yo'q deb qo'ydingiz. U. Ha, yo'q. Ismingiz? E'zozxonman. E'zozxon. E'zozxon. O'yin boshlandi. Boshlandi. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Kayfiyatlar qalay? Zo'r, Yaxshi, ha? zo'r. Ha, yaxshi. Har yil kelasiz. Har yil kelaman. Ikki yilda bir marta bo'ladi, har yil kelasiz. Endi shunaqa deyapsiz, savolingizga javob beryapman. Ha, to'g'ri, to'g'ri beryapsiz, ha? Yo'q. Yo'q. Yo'q ham bu. Ismingiz kim? Shahrizoda. Shahrizoda. Qayerda o'qiysiz? Rishton texnikumida. Ha, bu yerda kollejdami? Kollejdami? Albatta. Ha, yaxshi. Nechinchi kurs? 3-kurs 3-kurs. Bilib bitirasizmi? bitiraman. Ha, yaxshi. Kim bola bitirgandan keyin? Hamshira bo'laman. Hamshira. Bemor odamlarni Bo'lingan yo'qmi hali hamshira mana bo'limlari? Bo'limlari bo'lingan yo'qmi? Hali bo'lingan yo'q. O'g'loyxon, siz qayerdansiz? Bag'doddan. Siz ham Bag'doddan. Siz ham kollejda o'qiysiz. Kollejda o'qiyman. O'yin boshlandi, ha? Boshlandi. Hay o'ynayapmiz, ha? O'ynayapmiz. Ko'rganmiz bu ko'rsatuvni? Albatta ko'rganman. Ko'rgansiz, ha? Ma'qulmi sizga? Ma'qul. Ha, yaxshi, yaxshi. Bugun yutib olsangiz sovg'a ham bor. Kelishdik? Xo'p. Festivalga keldilaringiz. Butun gruppa bilan keldilaring. Aralash. Aralash gruppalar. Terib terib olib keldimi? Hamshiralik laboratoriya guruhlaridan aralashtirib, 3-kurs, 2-kursdan aralashtirib olib kelishdi. Siz 2-kurs, ha? Men 2-kurs. Ha, yaxshi. O'qishdan zo'r. Zo'r. Qiynalganingiz yo'q. Qiynalmayapman. Ha, yaxshi. Sizlar o'ynaganmidingiz bu o'yinda? O'ynamaganman. Birinchi marta o'ynashingiz, ha? Birinchi marta. Bag'dod qayerdansiz? Begoboddan. Begoboddan. Begobod? Shunaqa. Begobodlik. Ha, yaxshi, yaxshi. Kam bo'lmang. Endi yana planlar bormi o'qishga kirish bundan keyin? Planlar bor. Qayerga kirmoqchisiz? Farg'ona universitetiga. Universitetga o'qishga kirasiz, xudo xolasa. Shunaqa. Bitirsangiz, ha? Albatta. Hushyor ekansiz. Men qoyil qilyapman sizga. Bugun festivalda kayfiyat ko'tarish uchun mayli birinchi siz yutgan bo'ling, siz sovg'amiz beramiz. Bizni homiyimiz Pepsi kompaniyasi. Pepsi kompaniyasi sizga esdalik sovg'amiz bo'ladi. Marhamat. Sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat, rahmat. Boshlandi, ha? Boshlandi. Boshlandi. O'zingizni qo'ymang, hop. Hop. Qalay kayfiyat? Yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Birov xafa qilgan yo'qmi? Xafa qilgan yo'q. Ye, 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 yo'qman deyapsiz. Qarang bittasini deng. Shunda restoranga chiqamishda, borib mashinasiga o'tiribdi, shuni mashinadan tushibdi, telefonni olib politsiyaga deb o'qibdimish. Bu politsiyami? Ha, politsiya. Iltimos, tezroq kelinglar. Men restoranga kirib qaytib chiqsam, mashinamni roli, ikkalagi tormozdan pedallari o'g'irlab ketibdi. Deb telefon qilibdi. Endi politsiya xodimlari ham taygalni ko'rib, endi kelamiz deb tursa, yana telefon jiringlab qolibdi. Shunday olsa, kechirasiz, bu politsiyadanmi? Ha, politsiyadan. Men hozir telefon qildim sizlarga. Ya'ni mashinamni roli, pedallari o'g'irlab ketdi dedim. Kechirasiz, o'g'irlashmabdi. Men adashib qolib, orqa o'rindiqqa o'tirib olibman deyapmish. Rusordamiz, hayo o'ynayapmiz. Hushyor bo'lasizlar, xo'p. Sovg'amiz ham bor. O'yin boshlandi. Yaxshimisizlar? Yaxshimiz. Tushundinglarmi o'yinni? Tushundik. Ha, yo'q demaysizlar, ha? Demaymiz. Kimdan boshlaymiz? Men. Mendan boshlayman. Sizdan boshlaylikmi? Ismingiz? Gulchehra. Gulchehra? Gulchehra. Hozir ha devordingizmi? Yo'q. Yo'q. Fazilat ismim. Fazilatxon. Fazilatxon. Ishlayapsiz? Ishlayapman. Dunkuldaradami hali ham? Madaniyatda. Madaniyat. Bag'dod tuman madaniyat bo'limi. Madaniyat bo'limi. Hozir u Gulistonga chiqib ketdimi Gulistonga? Gulistonga, Gulistonda. Yo'q, nimadami? Cho'rindami? Gulistonda. Cho'rinda emasmi? Yo'q. Yo'q. O'yin boshlandi. Yutqizib qo'ymang, hop. Harakat qilamiz. Ilgari bu o'ynaganmidingiz bu o'yinda? Yo'q. Yo'q. O'yin boshlandi. Boshlandi. Landi o'yin boshlandi degan gap bor, ha? Bor. O'yin boshlandi. 1 minut vaqt, 2 minut vaqt. Kelishdik? Ha, kelishdik. Ha, siz ham odatda o'zidansiz. O'zidanmi? Qaysi qishloqdan? Sho'roq yerdan. Sho'roq yerdan. Xo'jangiz hofizmi? Yo'q. Boshlandi. Boshlandi, o'yin boshlandi. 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 Ko'rganmiz bu o'yinni? O'yinni ko'rganmiz. Qachon ko'rgansiz? Muxlisimiz. Doim ko'rganmiz. Ruxsatni ko'rib borasiz, ha? Ruxsat ko'rib Ma'qul keladi boramiz. sizga. Ma'qul keladi. Yomon Shu joyi yo'q. o'yinda o'ynashlikni men orzu qilgandim. O'zi niyat qilardingiz? Niyat qilardim. Uyda olar ekansiz, ha? Xudo xohlasa yutaman. Ha, kam. Ilgari o'ynaganmisiz? O'ynamaganman. Birinchi marta o'ynashingiz. Birinchisi. Nima ish qilasiz o'zi? Xotin-qizlar faoliman. Ha, yomon. Faollar bo'lib. Qaysi mahalladasiz? Qayrag'och mahallasida. Qayrag'ochda, ha? Mahallasida ishlayman. Qayrag'ochda? Qayrag'och mahallasi faoliman. Institut tugatganmisiz yo'qmi? Tugatganman. Qaysini? Tarix fakultetini. Farg'onada. Yo'q, o'sha o'shda. Ko'rgansiz o'yin boshlandi. Hushyor bo'ling. 2 minut vaqt. Sovg'amizni berib yuboring sizga. Rishton lozim sovg'ani. O'zimiznikida. Tanishib olamiz. Mayli. Ismingiz? Zarifa. Zarifa. Zarifa xona. Albatta. Qayerdansiz? Rishton tumani Oqyerda. Oqyerdan Zarifa xon. Madaniyatda ishlaysizmi? Rishton axborot kutubxona markazida ishlayman. Ha, kutubxona markazida ishlaysiz, to'g'rimi? Madaniyat bo'limida baribir, to'g'rimi? Shunaqa. Ha, madaniyat bo'limi. Ha, yaxshi. Ishlar yaxshi bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Qiyinchilik yo'q. Qiyinchilik bo'ladi o'ziga yarasha. O'ziga yarasha bo'ladi. Hushyor ekansiz. Toshkentda o'qiganmisiz? Farg'onada. Farg'onada. Universitetda. Albatta. Ha, yaxshi, yaxshi. Gaplar yaxshi. O'sha o'qigan odamni cho'chish kerakda, ular hushyor bo'ladi. Kitobni ko'p o'qiysiz, to'g'rimi? O'qiganman. O'qigansiz. Taxminan 10 ta kitob o'qiganmisiz? 20 ta ko'p o'qiganman. Undan ham Siz ko'p. aytmoqchi, ha? Albatta. Ha, ko'p o'qiysiz-da. Ko'p o'qiymiz. Birga o'tirganingizda o'qib o'tirasiz, ha? Ko'p o'qimasak o'zimiz qanday tavsiya beramiz? Ha, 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 ha. Dastlab o'ylab, men xato qilibman o'rtoqlar. Bilmay o'ynab qo'yibman-da, uzr, ming bor uzr. Mayli, siz yutgan bo'ling, ha? Maylimi? O'g'illarimiz bormi? Bor. Ha, shu o'g'ilga bizga Pepsi kompaniyasidan bitta sovg'a futbolka. O, rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Kam bo'lmanglar. Rahmat, davom etamiz. Ko'rsatuv homiysi Farg'ona Pepsi distributsiyasi. Pepsi, zavqqa chanqoq bo'l. Ha yoki yo'q demaymanmi shu? Ha. Ha, yo'q demaysiz. O'yin boshlandi. Ismingiz? Regina. Reginaxon, ha? Reginaxon. Reginaxon, qayerdansiz? Farg'onada. Farg'onadan kelyapsiz festivalga. Farg'onadan kelyapman. Har yili kelasizmi? Har yili Nima qilaman dedingiz? Modellik qilaman. Bu yerda modellik ko'rsatiladimi hozir? Modellikda ko'rsataman hozir. Kim so'rashda ko'rsatasizlar, to'g'rimi? Kiyimlar ko'rsatamiz. O'zini tikasizlarmi, tikilganini olib kelasizlarmi? Bizni dizaynerlarimiz tikadi, o'zi biz ham dizaynermiz, ну hali kiyimgacha borganimiz yo'q. Voy, nima deb qo'ydingiz oxirida? Biz ham Borganimiz yo'q deb qo'ydingiz. Ismingiz? Diana. Diana boshlandi o'yinimiz. O'yin tushundingiz-a? Tushundim. Tushundingiz. Dianaxon, ho, siz ham modelyer, shunaqami? Da, model. Voy voy. O'yin boshlandi. Ismingiz? Go'zal. Go'zalxon, ha? Albatta. Go'zalxon, qayerdansiz Go'zalxon? Farg'onada. Shaharda o'zidan. Albatta. Qayerda o'qiysiz? Biz muzikalniy bo'yicha o'qiymiz, san'atda. San'at bo'yicha. Kollejda o'qiysizda? Albatta. Shu albatta kamroq gapiring. Ey, unaqa bo'lmaydi-da. Iye. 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 Unaqa bo'lmaydi-da. Yo'q dedingiz-ku. Yo'q demadim. Iye. O'yin boshlandi. Qalaysiz aka? Yaxshi. O'yin tushuntirildimi? Tushuntirildingiz. Ha, yo'q demaysiz. 2 minut vaqt. Bu nechinchi marotaba bo'lishi? Bu Rishtonda 2-marotaba bo'lyapti. Qo'qonda bilan 3-marta, 3-chisi. Qo'qon bilan bo'lsa, lekin Rishtonda 2-marta kulollar festivali. Forum. Shuni xalqimiz bilyapti, foydasini bilyapti, ha? Bilyapti-da, mana ko'ryapsiz, mana qanaqa chiroyli, hamma yo'q. Kayfiyatlar zo'r. Kayfiyatlar zo'r. Shogirdlar ham ko'pmi? Bor. Meni shogirdlikka olasizmi? Bo'ladi, agar qo'lni kelarmikan? Keladi. Rasvo qo'ymayman. Menimcha Shunaqa qilmayman, rasvo bo'lmasa kerak. Ha, yaxshi aka. Kayfiyatingiz zo'r sizda. Kayfiyat Xudoga Xafa shukr qilgan yo'q. yaxshi. Yaxshi. Xafa qilgan yo'q, ha? Qilmasa kerak. Ha, yo'q, deb Sizlar qo'yavering, deb borsizlar. qo'yavering. Menga qo'rqasiz, ey, deb qo'yavering. Shular ekansan. Savol aka, mayli, bugun sizga omad tilaymiz. Ishlaringizga Rahmat, omad, rahmat. charchamang. Kelib turinglar. Ajoyib sovg'amiz bor. Sovg'amizni sizga topshiramiz. Bizda Pepsi kompaniyasining sovg'a bor, mana. Ular ham ko'rolda ko'ryapsizmi? Gap Esdalik sovg'a aka, mana. Omon bo'ling, ishlaringizga omad. Omad bo'linglar. Sog' bo'ling aka. Tanishib olamiz, ismingiz kim edi? Men bilaman, endi bu ko'pchilik bilmaydi-da. Mavsum. Mavsumbek. Iya, voy, hayda qo'ydingiz bu. Hozir hayda qo'ydingiz, bildingizmi? Eslamadim. Iya, dedimi? Ha, dedingiz-u. Bular ham bilmay qoldi. Ha, deb qo'ydingiz, men eshitdim-ku. Bilmadim lekin. Degani yo'q. Degani yo'q bo'lsinmi? Kechirib qo'yay bir marta. Kechirasiz. Ha, bir marta kechirdim. O'zi yaxshimi? Yaxshi. Kayfiyatlar zo'r. Zo'r. Ha, futbol o'ynayapsizmi? Bo'lib turibdi. Siz o'zi futbol o'ynaysizmi yo'qmi? Rostini ayting. O'ynayman, o'ynayman. Neftchi ishqibozmisiz? Muxlisimiz. Kecha o'yinni ko'rdingizmi? Ko'rolmadik o'shani. Ko'rganingiz yo'q. Ko'rolmadik. Ha, ko'rish kerak edi. Ishqiboz bo'lsa ko'rish kerak edi. Bir chempion bo'larmikin? Bo'ladi, Xudo xolasa. Xudo xolasa, ha? Bo'ladi. Ha, hozir endi bordingizmi? Bo'ladi. Hozir endi bordingizmi? Endi hadingizni. Qalay ishlar? Zo'r, zo'r. Bo'lyaptimi? Bo'ladi. Tayyorlar zo'r. Bo'lyapti. Ha, yo'q o'ynayapsiz, ha? Mayli. Ha, o'ynaganmisizlar? O'ynaganman. Qayerda o'ynagansiz? Radioda. Men bilan o'ynagansiz yo'q, ha? O'ynaganman. Men bilan o'ynagansiz yo'q? O'ynaganman. Men bilan o'ynaganmidingiz? Siz bilan aynan. Yo'q, eslamayapman men. Eslolmaysizmi? Yutganmidingiz? Yutgandim. Qayerda? Radioda. Yo'q, eslamadim bo'lmasa men. Endi shunaqa ham bo'ladi-da. Endi bugun yutqizib berasiz-da. Bo'ldi. Yutqizasizmi? Yutqizmayman. Yutqizmaysizmi? Yutqizmayman. Ha, yaxshi, yaxshi. Nima she'r o'ldiribsiz? Quyosh ko'zimni olyapti-da. Og'ir kelganmidingiz? Ha, vaqti kelgan. O'yin boshlandi, ha? Hushyor bo'ling, hushyor bo'ling. Bir yutib oling sizdan bir. Doim. Usta yaxshimi? Yaxshi yurishibdi. Ha, salomat bo'ling. Ishlar bo'lyapti. Bo'lyapti. Hali ham Do'ngko'lda-siz. Musiqa maktabida. 20-musiqa maktabida. Do'ngko'lda emasmi? Do'ngko'lda emas, musiqa maktabida ishlayapmiz. Ha, o'tib ketganmisiz? Yo'q, o'sha yerda ishlaymiz. Boshlandi. Endi ha demang, yo'q demang, hop. Bo'ldi. Ishlar bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Charchaganingiz yo'q. Charchamayapmiz. Ha, yaxshi. Bolalar yaxshimi? Yaxshi. Nevaralar yaxshimi? Yurishibdi. Katta bo'lishyapti. Bo'lishyapti. Ilohim, ilohim, katta bo'lsinlar. Endi tanish bilishda keyin aytaman kimligini deb sizlarga. Bilgan yo'qmi, ular bildimi? Men bildim. Bilishmaydi. Bilishmaydi, ha? Biladigani ham bor. Biladigan ham bormi? Men bilaman, men bilaman. Tek o'tiring bo'lmasa, shpionlik qilmaysiz. Shu zo'r sovg'am bor, sizga berib boraman shuni tanish bilish qilib. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Hozir ishlayapsizmi? Ishlayapmiz. Qayerda ish? Hoji qishloq Mufida. Mufida ishlayapsiz ham. Xo'jayin yaxshimi? Yaxshi. Ishlayaptimi ular ham? Ishlashyapti. Ha, kam bo'lmasinlar. Yutadi. 1 minut bo'ldi. Yo'q, bo'ldimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Nechta savolni ko'p berdingiz, bo'ldi. O'qituvchi Yutdimi? Bering, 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 yutdi. Bering. Mana shu sizga bizni Pepsi kompaniyamizdan sovg'amiz bor. Mana shuni olib bizga ishlar qilmaymiz. Sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Ana, ko'rdilaringmi? Men sizga boya nima dedim? Men bugun zo'r bo'ladi dedimmi? Chunki ishlarimizda kelgan odamlarning kayfiyati zo'rda. Bizni kayfiyatga kayfiyat qo'shishga harakat qildik. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz hozircha yakunlaymiz. Xudo xohlasa ko'p davom etamiz. Ko'rishguncha sog' bo'linglar. Deyamiz. Ko'rsatuv homiysi Farg'ona Pepsi distributsiyasi. Pepsi, zavqqa chanqoq bo'l. Ha, yo'q, o'yinimiz kayfiyat uchun boshlandi. Kishi yo'q. Deganingiz yo'qmi? Yo'q. Yaxshi keldingizmi? Ha, keldim. Charchaganim yo'q. Chiroyli toshdi. Og'ri yo'q.